الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. Eşidiyapsız mı? Ülkemiz üzere azan sadaları yangramoqda. Yoshgina qoralar qiroatini maromiga keltirib, Allohning kalomini tilovat qilyapti. Vatanimizda Qur'oni Karim mushaf chop etilmoqda. Kitobga, ma'rifatga ehtirom ko'rsatilyapti. Ilmga ehtirom ko'rsatilyapti. Islom faqat nurli hayotga, ilm ma'rifatga, yaxshilikka undaydi. Alhamdulillah, hammamiz musulmonmiz. Buning shukronasini qilib, farzandlarimizni ham bunday ne'matning qadriga yetadigan insonlar etib tarbiyalashimiz kerak emasmi? Vessalatu vesselamu ala rasulillah. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf 1952 yıl 15 aprel günü Andijon viloyatining Asaka tumanidagi Niyoz Botir qishlog'ida Muhammad Yusuf domla xonadonida tavallud topdi. Boshlang'ich diniy ta'limni otasidan oldi. Qur'oni Karimdan bir necha juz yod oldi. 1969 yili Buloqboshi qishlog'idagi o'rta maktabni tamomlab, 1970 yili Buxorodagi Mir Arab madrasasiga o'qishga kirdi. Toshkentdagi Oliy Islom ma'hadi ochilganda Buxorodagi yaxshi o'qib turgan ba'zi talabalarni mana shu Toshkentdagi Oliy ma'hadga o'tib, o'shalar bilan birga o'qishlikka mana shunga ko'chirilgan. Toshkentga o'tgan talabalarni bittalaridan o'qishi edi, chunki nihoyatda o'qishni yaxshi olib borganlari uchun 1973 yil o'qishini ham o'tkazilgan. Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf mehnat faoliyatini 1975 yili Sovet Sharqi musulmonlari jurnalida boshladi. Diniy mavzuda qator maqolalar yozdi. Oradan ko'p o'tmay Liviya Arab Jumhuriyatidagi Islom da'vati fakultetiga o'qishga qabul etilib, xorijga jo'nab ketdi. Bizlarda o'qitish uslublari u paytlarda avvalgi kitoblar ko'proq qadimgi kitoblarga bog'lanib qolingan edi. Tafsirda ham, hadisda ham, fiqh kitoblarida ham. U yerdagi o'quv programmalari ancha taraqqiy etgan programma bo'lganligi uchun Hazrat o'sha yerdagi o'qitiladigan fanlarni hammasini mana shu yerga kirgizamiz deb o'zlari o'sha paytda reja qilib yurardilar. Yaxshi niyat yarim mol degandek o'qishni bitirib kelganlaridan keyin o'sha oliy ma'hadga o'tganlarida mana shu fanlarni hammasini sekin-sekin o'zlari yo'lga qo'yib o'quv programmalarini mana shu chet eldagi oliy o'quv dargohlarini darajasiga yetkazishlikka musharraf bo'lganlar. Shayx Muhammad Sodiq O'rta Osiyo va Qozog'iston musulmonlari diniy boshqarmasi raisi muftiy etib saylangach butun kuch g'ayrati bilimini boshqarma faoliyatini yangi pog'onaga ko'tarish, musulmonlar manfaatlarini himoya qilishga yo'naltirdi. Shu darajada tartibli inson edilarki, dars bir daqiqaga ham kechga qolmas edi. Tayinlangan paytda, tayinlangan fursatda har qanday ishlarni yig'ishtirib bo'lsa ham, albatta bizga dars berishga kirishar edilar. Aynan shu inson tashabbusi bilan poytaxtdagi tarix muzeyida saqlanayotgan Hazrati Usmon mushafi O'zbekiston musulmonlari idorasi tasarrufiga topshirildi.
Sobiq ittifoqning oliy kengashi deputatligiga saylangach, Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf bu maqomdan ham musulmonlar manfaati uchun unumli foydalandi. Shayx hazratlari sobiq ittifoq rahbariyatiga rasman murojaat etib, yurtimiz va qo'shni respublikalardan haj ziyoratiga boruvchi musulmonlar sonini keskin ko'paytirishga muvaffaq bo'ldi. Haj muammosi katta muammo edi, chunki sobiq ittifoqni davrida 15 ta, 20 ta, eng ko'pi bilan 32 ta borgan, 89-yil yili 32 kishi borilgan. 90-yil yilda 500 ta hojilarni oborishlikka mana shu muvaffaq bo'lganlar. O'sha davrda ko'plab masjid va madrasalar faoliyati yo'lga qo'yildi. Shayx Muhammad Sodiq diniy boshqarma raisi lavozimida bor yo'g'i 4 yil faoliyat yuritdi. Biz madrasani, oliy mahadni tugallash arafasida ba'zi bir sabablar tufayli o'z vatanlarini tark etishlikka majbur bo'lib qoldilar va 93 yilda tark etib ketdilar. Orada 7 yil ustozimizdan ayrilib qoldik. Bir to'da fitnachiyu ig'voga uchgan g'ofillar Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf nomiga asossiz tuhmatlar yog'dirib, turli fitnalar uyushtirdilar. Buyuk bir olimni, millatning asl jon kuyarini ma'lum muddat oilasi, ota-ona mehri, farzandlari didoridan ayro yashashga majbur qildi. Vatandan mahrum etdi. Aynan shu kunlarda dilbandi Muhammad Sodiqning yo'liga ilhaq, ona izorning hayotdan ko'z yumishi o'g'li uchun katta musibat bo'ldi. Biroq ona vatan hasrati, yaqinlar sog'inchi ham Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning irodasini buka olmadi. Haqiqat albatta qaror topajagiga umidi so'nmadi. Allohga bo'lgan ishonchi, iymoni unga kuch berdi. Mana shunday boshimizga tashvishlar tushdi, yoki bizga g'ibatlar bo'ldi biz haqimizda, yoki bizga tuhmatlar bo'ldi deb hech qachon aytmasdilar. Na xorijda yurganlarda, na vatanda O'zbekiston haqida yoki davlatimiz rahbarlari haqida biror marta bir og'iz ham salbiy gapirmagan edilar. O'zbek xalqining diniy ma'rifatini, ilmiy salohiyatini oshirish haqida olislardan turib qayg'urdi. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufga Tafsiri Hilol asarini yozish aynan Qur'oni Karim nozil bo'lgan makonlarda nasib etdi. O'sha yillari hadis va hayot silsilasi ham yozildi. O'zbekistonga qaytgunga qadar, ya'ni 2001 yilgacha ilmiy faoliyatini o'sha yerda olib bordi. Ustozimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf hazratlari yana o'z vatanlariga qaytib keldilar. O'sha kunlardagi xursandchiligimiz, o'sha kunlardagi shodligimiz ichimizga sig'mas edi. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning islom diniga oid chuqur bilimi, dinimiz sofligini asrash, xalqni xatarli yod g'oyalardan himoya qilish yo'lidagi xizmatlarim jahon miqyosidagi ulamolar tomonidan e'tirof etildi. Shayx hazratlarim turli xalqaro anjumanlarning doimiy ishtirokchisi, nufuzli tashkilotlarning a'zosi bo'ldi. O'sha anjumanlarga, konferensiyalarga yetib borganimizdan so'ng, konferensiyaning muddati boshlanish vaqtidan 10-15 minut oldin kamida borib, o'zlariga ajratilgan u kishini ismlari yozilgan joylarni egallab, hammadan ham oldin kelib tayyor bo'lar edilar. Konferensiyadagi chiqishlarini ko'p boshqa qatnashchilar ham e'tirof etishardi. Ular odatda umuman yozma shaklidagi nutq foydalanmasdilar. O'shda bu narsa o'zi tayyorlangan bo'lardi. U kishi bu narsani qalblariga, fikrlariga jo qilib,
biror marta biz masalan ko'rmaganmiz. O'sha bir qog'ozdan o'qib chiqish qilganlarini. Ta'kidlash joiz. Zamonaviy O'zbekiston tarixida boshqa biror inson islomiy ilm sohasida bu qadar yuksak mavqega ega bo'lmagan. Bu maqomga erishish uchun insondan mustahkam iymon, ulkan iroda, jiddu jahd va albatta keng tafakkur talab etiladi. Hazratimiz boshliklarida qilingan katta bir loyihalardan biri bu Oltin silsila loyihasidir. Ko'pchilikka ma'lum. Bu 9 hadis kitobini o'zbek tiliga tarjima qilish loyihasidir. Bu kishining boshchiliklarida mana Sahih al-Buxoriy, Imom Buxoriyning Sahih al-Buxoriy kitoblari tahrir qilib nashrga ham tayinlangan edi. Undan keyin Imom Muslimning Sahih Muslim kitoblari ham tahriri boshlangan edi. Allohning qadari bu narsalarni oxiriga yetkazish hazratga nasib qilmadi, lekin u kishi tarbiya qilib ketgan avlod, shogirdlari, farzandlari, safdoshlariga bu narsa mana bugungi kunda burch bo'lib turibdi. Oltin silsila majmuasi qariyb 50 jilddan tashkil topishi ko'zda tutilgan. Shu o'rinda musulmon yurtdoshlarimiz faxrlansa arzigulik jihati, ushbu akademik nashrga kiritilgan 9 buyuk muhaddisdan 5 nafari aynan bizning zamindan, qadim Mavarounnahrdan yetishib chiqqanidadir. Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf taqdirning o'ziga yarasha sinovlariga duch keldi. Shukrlar bo'lsin kim, mana nihoyat haqiqat qaror topdi. O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyevning tashabbusi bilan yaqin kelajakda qad ko'taradigan yangi masjidga Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf nomining berilishi buning go'zal isbotidir. Men o'zim shu muloqotda ko'p bo'lganman Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf bilan. O'sha odam aytadilarki, kitob o'qimagan odamni ruhiyati ham, kelajagi ham, umidi ham yo'q odamda. U odamni bilganini ancha-muncha odam bilmasdi. Ki u odam mayli ko'p yaxshi bilganim uchun kam o'qlar edi. Ko'p yozib o'qiyardi. Keyin har kuni 2 soat sport bilan shug'ullanardi. Ko'p niyat qilardi ki, Shokirjon, men umrimda bir qani endi bizda ham davlatda bir yaxshi masjid bo'lsa-da, nurli islomni men tushuntirsam deyapti. Nurli deyapti. Qur'onni o'qigan odam va uni bilgan odam, ilmiy bilgan odam hech qachon kam bo'lmaydi. Bu haqiqatda juda katta xizmat bo'ldi. Agar yana bir marta aytaman, adolat bo'lsa, bu xizmatni joyiga qo'yishimiz kerak. Biz qilsak, Xudo bizga amonatkor bo'ladi. İnşallah ilim qadrlangan, olimlar qadrlangan yurtga xayr barakotlar yog'iladi. Buyuk allomalar vatanidan yana Buxoriylar, Termiziylar albatta yetishib chiqacak. Allohu akbar, Allohu akbar. Eshityapsizmi? Allohu akbar. O'lkamiz uzra azon sadolari yangramoqda.